Sen tamam, aç bari. Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Mana bugun xudo xolasa Qo'rg'on tepamizni dehqon bozoriga keldik. Bu yerda aslida mana ko'rib turganlarda akalarimiz kat yo'l qilyapti. Talablarga binoan qishki kunida bular kat yo'llardan chiqarib endi yakkalarimiz uchun talablarga binoan. Hozir bu yerda zakaz qilishyapti ekan. Tayyorlari kamroq ekan. Tayyorlarini rasmlarini qo'yamiz xudo xolasa. Telefon nomerlarini qo'yamiz. Telegram, WhatsApp nomerlarini telefon qilib bemalol orasizlar. Videoni ko'rish davomida bitta-bittadan like bosib, obuna olmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, kanalimizni podelisa qilib qo'yasizlar. Xudo xolasa biz unda videolarni boshladik. Tak, bismillah deb unda videolarni boshlaymiz. Adresimiz o'zimiz shu Andijon viloyati Qo'rg'on tepa Taxta bozoridan mana kirganda to'g'rida joylashgan. Mana ko'rib turibsizlar. Tak, monolarimiz tayyor ekan, hali kraska bo'lmagan. Bunlar devolga o'rnatadigan pechkalar ekan. Tak, hozir narxlarini so'raymiz. Mana tepadagisini qancha dediz? 1,5 million. Bu 1,5 million. Tagidagi 1 million 900 900 kami bor. Chiroyli qilib beramiz kami. Bular devolga o'rnatasizlar, o'rnatilgan asnovni bu pechka. Ikki tuyda o'rtasiga o'rnatilgan. Tak, hozir mo tayyorlayotganda ham tushuntirib ko'raylik, lekin bu necha kvadrat? Nimaga bu uygami yo? Katta yo'l nimaga? Katta yo'l katta ko'mir zaprab yaqinlar sutkali o'nadi. Ha, nima deb qaradi uni? Aqlli katta. Bularni o'zingiz olib borib o'rnatib berasizlar. Olib o'rnatib berish ichida. Bular hozir tayyor bo'lyapti ekan, tayyor emas ekan, chunki turmayapti ekan bu yerda. Tayyor bo'ldi, bo'ldi, ketyapti ekan. Mollar zakaz ekan mana. Aka, bu nimaga endi bo'lsa, nimaga? Parnikami, uygami? Uyga. 350 kvadratli katta uylarga, 2 etajli uylarga. Ha, 2 etajli uylarga deng. Bular hozir endi bitta zapravkada necha soat yonadi bu? 24 soat, 21 soat ketadi. Eng kami 21 soat. Necha kilogram primerni ko'rmiz soat? 40 kiloda. 40 kilo sonlar 1 sutka ekanda hisobda. Rasmlarini ham qo'yib qo'yamiz, telefon nomerlarini ham qo'yib qo'yamiz akalarimizni. Bemalol telefon qilib shu kerakli bo'lgan narsalarni tanlab aytsanglar, mana kattalarda dastavkasi bor ekan. Borib o'rnatib berishar ekan. Borib, shu o'rnatib chiroyli ishlatib berishar ekan. Bu kichkinalarni o'zi hozir o'zlari o'rnatyapti odamlar. Adresimiz shu Andijon viloyati Qo'rg'on tepa shahrida Taxta bozoridan kirganda ko'rsatib o'tdim. Aka, yana nimalar qilaverasizlar? Ammon pechka, kitobli katollar, anaqa oddiy ona kichkina katollar. Ha, mana o'zimiz haligi 2-3 tali uylarga ham qilib beraverasizlar-da, bor-da anaqalari. 3 xonadan bu yoqqa 2 tarafda katollarimiz. 3 xonadan bu yoqqa bemalol. Bular siz katta yo'l pechka, hammomgami, nimaga bo'lsa ham qilish berar ekan akalarimiz. Aka, yana tak. Barerlar. Ha, yana barer. Valishlar. Bular temir. Temir sohasi nima, svarga nima ishi bo'lsa qilish berar ekan akalarimiz. Nomerini qo'yib qo'yamiz. Aka, ashu nomerni qo'yib qo'yamiz. 0430 bilan 15-15 qo'yamiz. Ha, Qodirov TV'dan deb kelsanglar, necha yo'lda qilib beramiz deyapti akalarimiz. Xudo xolasa telefon qilib Qodirov TV'dan desanglar, misol Rossiyada turib aytsanglar, uylarga borib o'rnatmayman, mana shu o'zimni territoriyalarga o'rnatmayman berishar ekan. Aka, xudo xolasa rasmlarni bersangiz chiroyli qilib qo'yib qo'yaman men. Ishlaringizga rivoj, tinch bo'linglar, omon bo'linglar. Mana bizda ham sovuq 22 bo'lyapti, mana kichik kunda ko'ryapsizlar. Hech kim yo'q, mana shu odam olarmi yo'q, odamlar dam hamma. Mana albatta katta bo'ldik. Bu 100 kvadratcha to'plik hol bo'lgan. Eshigini ham suvli qilib qo'ydik bu yerda. Endi lo'da yaqin. Mana tugamadi. Nargilar. Nargilar cho'rniklar. Och boring.
Bu da